assalomu alaykum aziz qadrdonlar o'ninchi sinf darsligini davom ettiramiz bugun yettinchi darsimiz yigirma oltinchi mavzuga kelganmiz yigirma oltinchi mavzudan boshlab bir necha dars biologiya fanining eng kenja tarmoqlaridan biri zamonaviy biologiya fanining sohasi bo'lmish genetik injeneriya hamda biotexnologiya haqida gaplashamiz yigirma oltinchi mavzu gen muhandisligi tadqiqot obyektlari va rivojlanish tarixi haqida bo'ladi organizm genlari yoki genlar majmuasining faoliyatini inson manfaatlarini ko'zlagan holda o'zgartirilishiga gen muhandisligi yoyingki genetik injeneriya deb ataladi gen muhandisligi ya'ni genetik injeneriya rekombinat dnk va dnklar olish organizm yoki hujayradan genlarni ajratish genlarni boshqarish genlarni boshqarishning ikkinchi nomi manipulyatsiya deyiladi genlarni boshqa organizmlarga kiritish va dnk dan tanlangan genlarni olib tashlash yo'li bilan sun'iy organizmlar yaratish texnologiyalari va usullari jamlanmasidir bir molekula oqsilning biologik sinteziga javobgar bo'lgan dnk zanjiridagi nukleotidlar qatorini biz gen deb ataymiz gen muhandisligi fanining maqsadi genlarning ichki -e tuzilishini va xromosomada tutgan o'rnini ehtiyojga mos ravishda o'zgartirib ularning faoliyatini idora etishdir natijada har qanday tirik mavjudotni albatta imkoniyat darajasidan kelib chiqqan holda maqsadga yanada ko'proq muvofiqlashtirish yo'li bilan sanoat miqyosida oqsil moddalar ishlab chiqarish o'simlik va hayvon turlarini inson ehtiyojiga mos ravishda o'zgartirish irsiy va yuqumli kasalliklarni aniq va tez tashxis qilish va sabablarni aniqlash usullari yaratildi gen muhandisligi fani irsiy dnk molekulasining spetsifik tarzda bo'laklarga bo'luvchi va har qanday dnk bo'lagini bir biriga uchma uch biriktiruvchi enzimlarni va dnk bo'laklarini uzunligi bo'yicha bir bari biridan o'ta aniqlik bilan ajrata oluvchi elektroforez asbobini va usullari va uskunalarini kashf etilishi oqibatida vujudga keldi qarang genetik injeneriya fanini yuzaga kelishiga paydo bo'lishiga ikkita kashfiyot sababchi bo'lgan ekan bo'laklarga bo'luvchi va uchma uch biriktiruvchi enzimlar va elektroforez asbobining yaratilishi tufayli bu fan vujudga kelgan ekan endi qaysi e, kashfiyotlar bu fanning rivojini ta'minlab berdi degan savolga dnk molekulasini tashkil etuvchi nukleotidlarning ketma ketligini aniqlash hamda xohlagan dnk bo'lagini avtomatik tarzda sintez qilish usullari va uskunalarini kashf etilishi bilan endi bu fan jadal suratlar bilan rivojlanib ketdi tadqiqot oby obyektlariga viruslar bakteriyalar zamburug' hayvon va o'simlik hujayralari kiradi shu obyektlarga qarab turib fanimiz gen muhandisligi xromosoma muhandisligi hamda hujayra injeneriyasi kabi yo'nalishlarni o'z ichiga oladi tirik tuzilmalarning dnk molekulalari hujayraning boshqa moddalardan tozalab olingandan so'ng ular orasidagi moddiy farq yo'qoladi har qanday manbadan ajratilib tozalangan dnk molekulasi enzimlar vositasida spetsifik bo'laklarga parchalanishi va qaytadan bu bo'laklar ulovchi enzimlar vositasida ehtiyojga mos ravishda ulanishi mumkin hozirgi zamon genetik injeneriyasi usullari vositasida probirkada de, har qanday dnk bo'lagini aynan ko'paytirish yoki dnk zanjiridagi xohlagan nukleotidni boshqasi bilan almashtirish mumkin endi tarixi haqida gaplashamiz bu fanning tarixchilaridan biri tarixga asos solgan olimlardan biri bu fransuz olimi lui paster bo'lib lui paster bakteriyalarni xilma xilligini ularda irsiyat mavjudligini va ularning xususiyatlarini irsiyatga to'la bog'liqligini bakteriyalarni klonlash usuli bilan ilk bora ko'rsatib bergan bir ming to'qqiz yuz ellik ikkinchi yilga kelib joshua va ester lederberglar bakteriyalarda genlar mutatsiyasining o'z öz o'zidan sodir bo'lishini bakteriya klonlaridan replika ya'ni nusxa ko'chirish usulini qo'llash vositasida isbot qilib berishdi bu olimlar mutant hujayralarni replika ko'chirish usuli bilan ajratib olishni ishlab chiqdilar bir turga mansub bo'lgan lekin ayrim genlari bilan bir biridan farq qiluvchi hujayralar bakteriya hujayralari shtamlar deyiladi o'simliklarda esa nav deyiladi hayvonlarda esa zot deb ataladi 1915 yil tuort hamda drl tomonidan faglarning zararlangan bakteriyalar ichida o'z os o'zidan ko'payib ularni o'ldirishi mumkinligini isbotlashdi mikrobiologlar faglardan xavfli infeksion bakteriyalar bakteriya kasalliklarini e, yo'qotishda aynan faglardan foydalanishni umid qilishgandi lekin e, biz yuqorida ko'rganimizdek bakteriyalar o'z o'zidan spontan ravishda hosil bo'ladigan mutatsiyalar tufayli faglarga chidamlilik xossasiga ega bo'lishadi bu mutatsiyaning nasldan naslga berilishi bakteriyani fag tomonidan batamom qirilib ketishidan saqlaydi endi e, yillarning vaqtiga qarab turib biz kashfiyotlarni ikkita toifaga ajratilamiz ajratamiz ya'ni bu deng genetik injeneriyaning rivojlanish davrining dastlabki yigirma yili ya'ni bir ming to'qqiz yuz elliginchi yildan bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yilgacha bu bir davr bo'lsa bir ming to'qqiz yuz yetmishdan bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilgacha bu ikkinchi davr hisoblanadi da. elliginchi yetmishinchi yillar oralig'ida dnk ning qo'sh zanjirliligi dnk ma'lum qismini kesuvchi restriktaza fermentlari genetik kod va uning oqsilni sintez qilishdagi ahamiyati o'rganilgan laboratoriya sharoitida gen sintez qilingan 70-90 yillar oralig'ida esa dnk ni klonlash texnologiyalari somatik hujayralarni gibridlash yo'li bilan monoklonal antitanani ishlab chiqaruvchi gibridoma yaratildi Rekombinant bakteriyalar yordamida birinchi marotaba statin garmoni olindi transgen o'simlik yaratildi rekombinat dnkdan foydalanish istiqboli fanda yangi yo'nalish gen muhandisligini paydo bo'lishiga zamin yaratdi gen muhandisligi fanining maqsadi bir organizmdagi qimmatbaho xususiyatga ega genlarni ikkinchi organizmga ko'chirib o'tkazish yoki shu genlar faoliyatini kuchaytirish orqali ikkinchi organizmda yo'naltirilgan o'zgarishlarni ya'ni transformatsiyani keltirib chiqarish va bu o'zgarishlardan inson manfaatlari yo'lida foydalanishdir darsimizning kirish qismi shu yerda o'z nihoyasiga yetadi darslarimiz davom etadi shu bilan